Endi Ali ibn Abi Talib qarang. Bir dona xurmoga yarasha ishlab, bir dona xurmoni olib Fatima Zahroning oldiga kelyapti. Yo'lda birov Alloh uchun bir narsa bering deyapti. Allohning nomini o'rtaga qo'ygani uchun Ali roziyallohu anhu berdi. Chunki ishonchi aniqda, Alloh uchun bersa qaytishi. Alloh uchun berilgan narsa albatta qaytishligiga ishonchi komil. Biz ham iymonimiz komil, lekin bitta onor bo'lsa bermaslikda, to'g'rimi? Ikkita bo'lsa ham mayli edi, bittasini berib, bittasini olib qolardik. Bir donaya yana qaytarib aytaman, yarim kilo bo'lganda mayli ikkitasini berish oson. Bir dona onor berdi. Uyga qaytib keldi, onorsiz. Nima bo'ldi keyin qissani davomida? Qani onor, Fatima onor yo'q, birov so'radi, berdim deb turdi, eshik taqilayapti. Ali ibn Abi Talib eshikni ochsa, bir odam qo'lida xolta bilan turibdi. Qancha vaqt o'tdi deysizlar? Abdurrahmon ibn Avf bersa ertalab, kech payt berar ekan Alloh. Ali ibn Abi Talibni bitta onori qancha muddatda qaytib keldi deysizlar? Haligi eshik tagida turgan odam bu dedi, xoltani ko'rsatib. Allohdan payg'ambarga keldi, payg'ambardan sizga keldi dedi. Shunday ochib qarasa, onor, bir xolta. To'xtab turib, ochib sanadi. 9 ta. Qancha deyilgan? 10 ta deyilgan. Robbisini Robbisini va'dasiga ishonchi shu darajada komilki, 10 ta bo'lish kerak dedi, sanadi. So'rayapti. Allohdan bu rostdan Allohdan payg'ambarga keldimi? Ha. Payg'ambardan menga keldimi? Ha. Unda 10 ta bo'lish kerak. Yonboshdan chiqarib berdi, sizni sinamoqchi edim deb. Ko'rdingizmi ishonchni martabasini?